Boshapas keling endi sizni tabriklab qo'ying. O'rtoqlaringiz tabriklab qo'yaman bunda kelinglar. Kim tabriklaydi? Chiqinglar o'rtog'imizni tabriklab qo'yamiz. Ona tug'ilgan kuni bilan tabriklayman, ota-onangiz baxtiga sog' bo'ling.
Hazırlarga bor. Rahmat, asallarim meni. Davlat bu yangi kun bilan tabriklayman. Otalar barcha sog'lom, katta bo'laringda mashina ol. Tilaylar ko'zingizlarim rahmat. Boshqa pas keling endi sizga. Nona qizim baxtli bo'lgin, taxtli bo'lgin. Katta bo'lganingda shu qizni bog'chada qaravdim men deb senga havas qilib yuraylik. Onangni baxtiga doim sog' bo'lgin. Eng yomon kuning bugundek bo'lsin qizim. Ko'zing mana shunaqa quvonchdan hech qachon to'xtamasin. Doim kulib yurgin asalim. Oyinga aytcha shering bor edi. Inglizcha aytib bering. Oyinga qara. Nima edi? Shake it, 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 sh
Endi bolajonlar, 4 ta bola, 4 ta qiz chiqsin endi. Bir o'yin qilamiz. Bolalar yutdi bar bir o'g'il bolalar ha. Endi sizlarga bitta muzga qo'yib beramiz, kerasini ichib olamiz ha. O'ynanglar. Larap kiyandan. Hop. Mutlu. Hola.
Bo'pti, yaxshi o'tkazib olinglar. Rahmat. Shunaqa zavod o'rtog'ingiz bilan tabriklaymiz. Rahmat. Yana yil kelamiz yana, bo'ptimi? Xohlasa.